Yoningdagi limon choy bilan kofeni qo'yib olib, oyog'inglarni uzatib ko'ringlar. Aniq bilaman, bu video обзор sizlarga yoqadi. Qaranglar, kirib kelishinglar bilan mana shunaqa go'zallik. Masjidda hamma joyi тёплый пол bo'lgan, ya'ni qishda bu yoqda qor turmaydi. Avtomatik darvozalar, bu yoqqa keladigan bo'lsa, alohida personal uchun 3 ta xonasi o'zini oshxonalariga ega. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, bemalol ikkita Range Roveringiz bo'ladimi, ikkita Gelikingiz bo'ladimi, sig'ib ketadi. Bu котельный lar o'rnatilgan. Ana endi kelinglar. Sizlarga bu go'zallikni hammasini ko'rsatib beraman. Eshityapsizlar muzikani? Har bitta mana bitta o'zi весь uy bo'yicha uchtami, to'rtta kolonka o'rnatilgan, ya'ni Bluetooth orqali o'zinglarni yoqtirgan ashulalarni ham qo'ysanglar bo'ladi. Qaranglar, mana birinchisi, ko'ryapsizlar. Mana bu fontanga nima deysizlar? Bitta baho berib qo'yinglar. Kelinglar, kelinglar, man sizlarga bundan ham qizig'ini aytaman. Uyimizni потолок i 420, balandlikni his qilishinglar uchun videoni oxirigacha ko'rsanglar, man sizlarga ichini olib kirib ko'rsataman. Полностью mebellari Yevropadan olib kelingan. Mana hamma joyi tosh qilingan, haqiqiy. Ana endi bu uyni orqasiga o'tadigan bo'lsak, sizlar o'zinglarni Baliga tushib qolgandek his qilasizlar. Marhamat. Bu hech qanaqa Bali yoki Monako emas. Bu o'zimizni Toshkentda, Mirzo Ulug'bek rayoni, Center Lunacharskiyda mana shunaqa hashamatli. Aytyapman-u, bu uyimizni analogi yo'q. Hozircha O'rta Osiyoda bir dona bo'lgan 20 sotixli yashash maydoni 750 kvadratli hashamatli uyga o'zinglar bitta baho beringlar. Okey, niyat qilib bitta laykni bosib qo'ying. Inshaalloh sizga ham, bizga ham, hoji ona, hoji otamizga ham mana shunaqa uylarda yashashlik nasiba ro'za aylasin. Uyga qarang fayzliligini. Bu yoq tarafda namozxona. O, ana lejaklariga aytmaysizmi? Siz yuring, yuring. Siz uchun zo'r terrasani topib qo'yganman. Mana bu toshlari har biri Balidan olib keltirilgan. Basseynni teglari полностью isiydi, ya'ni qishda -10 deysizmi, -20, bemalol cho'chimay kalla o'tiraverasiz bu basseynga. Mana bu zonaga o'zinglar bitta baho beringlar. Manga mana shu joyi yoqdi, lekin borib qaranglar. Gap yo'q. Oila davrasidami, do'stlar davrasidami kelib, mazza qilib o'tiradigan joy. Haqiqiy kaminlariga ega va tepalari ham полностью tosh qilingan. O'zinglar baho berasizlar, kolonkalar o'rnatilgan. Ana endi bu go'zal uyimizni ichiga sayohat qilamiz. Qani, ketdik. Bu esa bizani uyimizga kirib kelish xoll qismi. Man sizlarga haqiqiy go'zallikni ko'rsataman. Mana bu yog'iga baho beringlar. Birgina mana shu stol, stulni puliga sizlar shahardan 3 xonali kvartira olsanglar bo'ladi. Mana мягкий zona aytmaysizlarmi? Chiller sistema, kolonkalar, Alisa orqali hamma joyi boshqarsanglar bo'ladi. Ana endi sizlarni ayollarimiz ko'proq vaqtni o'tkazadigan oshxonaga olib o'taman. Hamma brendi полностью mana Smeg terilgan, посудомойка dan boshlab hamma sharoitlar qilib qo'yilgan. Inshaalloh mana shu videoni ko'rib turib bitta yurakchani qizartirib qo'ying. Bu uyni kimga ravo ko'rsangiz, o'sha insoningizga tezda yuborib qo'ying.